poytaxtimizda oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan kreativ ta'lim va innovatsiya yangi o'zbekiston taraqqiyotining asosi shiori ostida Innovik 2023 innovatsion g'oyalar haftaligi davom etmoqda alpomish muz saroyida dan ortiq innovatorlarning ko'rgazmalari tashkil etildi xo'sh bu galgi haftalikda qanday yangi innovatsiyalarga guvoh bo'lishimiz mumkin batafsil hamkasbimiz muxlisa zoyjonova lavhasida tanishasiz yigirmadan ortiq mamlakatlarning 250dan ellikdan ziyod vakillari hamda mahalliy mutaxassislar jam bo'lgan ushbu qaynoq nuqtada siz kompleks ta'lim education smart virtual olamga sayohat qimmatbaho toshlar laboratoriyasi o'simliklarning o'ziga xos nozik dunyosidan so'zlovchi bir biridan qiziq bo'lgan startuplarni ko'rishingiz mumkin do top 2023 ikki ming yigirma uch haftaligidan muxlisi oijonova gapiradi men hozir qaysidir bir video studiyada emasman bu ta'lim dargohlariga juda ham zarur bo'lgan texnologiyani oldida turibman etsmart interaktiv uh, o'quv okay, qo'llanmasi bu yerda uh, darslar o'tilishi mumkin uh, markaziy osiyodagi yigirma beshga yaqin oliy ta'lim muassasalarida hozirda qo'llanilmoqda eng uh, qiziq tarafi bu dunyoning uchta mamlakatida amerikada rossiyada hamda o'zbekistonda ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan uh, hozir mana shu turgan uh, proyektimning tan narxi esa o'n ikki ming aqsh dollar atrofida xo'sh bu qanday qulayliklarga ega o'zi qanday ishlaydi oldinlari o'qituvchi alohida doska alohida uh, taqdimot alohida suratga olamiz va birlashtiramiz montajda bu loyihamizda esa biz yaratgan e, dasturiy qurilmalar to'plamida esa bu jarayonlar avtomatlashtirilgan bu yerda operator kerak emas o'qituvchi tayyor taqdimotni olib keladi doskada xohlasa virtual yozuvlar xohlasa markerda yozuvlarni yozishi mumkin innovator yoshlarni tayyorlash uchun bizda maktabgacha maktab va oliygohdan birlashtirgan alohida kompleks ta'lim ish boshlaganini ham ushbu haftalik doirasida bilib oldik shu ta'lim dasturi asosida o'qigan talabalardan innovatorlar <laughs> chiqadimi shunda aniq chiqadi bu masalan yuz foiz deyish ehtimoligim judayam kattada masalan qo'rqish kerak o'zi 100% deb gapirishdan lekin men qo'rqmayman bu gapirishdan bu burchakni esa hech ikkilanmasdan qo'shtirnoq ichida eng qimmat burchak deyishimiz mumkin sababi eng qimmatbaho toshimiz hozir shu yerda turgani Bu 3 karatli brilliantimiz bor bu taxminan shu 150 ming aqsh dollar turadi Undan keyingisi bor bu uchta brilliantimiz bor bu kamdan kam holatda uchraydi bu avstraliyada topiladi taxminan bu 1 karati 25 ming aqsh dollar turadi qimmatbaho toshlar tahlil qilinadi ushbu laboratoriyada ushbu laboratoriyaning quvvati 20 mingta tosh bemor tekshira oladi bir yil davomida yana bundan da qiziq startaplarga o'zingiz kelib guvoh bo'lishingiz mumkin ko'rgazma 20 oktyabrgacha davom etadi muxlisa zoyjonova jasur to'lqinov shahnoza karimova ovoz informatsion dasturi uchun